Quloq uchun xolos. Bitta bag'i uchun. Bu dumba bo'lmas ekanmi o'sha? Dumba bo'lmaydi, bitta qo'y emas bu qo'ylar. Zoti qanaqa bu? Bu qulog'i uchun bu qo'ydi. Garmanoz quloqqa. Liniyani chatishtirib borib turib olishga xolos, bola olishga. Shunga kerak xolos. Bo'lmasam bu qo'yni bizda suymaydi. Bir joyga. Kimdir atirgul shaydosi, kimdir Ye janob, qo'ydi qulog'i. Zoti boshqa ekan bu qo'ydi. Bu narxini qancha deysiz aka? Dumli qo'y ku, ha? Voy, necha? Sog'lig'imikin, sog'lig'i ekan janob. Qo'chqordi. Bo'lishi mumkinda 95lik. Bir bolasi 124. 28. Har tuman qarshi internetga qo'yib qo'yapman. To'xta, sizga telefon qilaveradi. Gruppaga qo'yganmi?